10 noyabr kuni yoqqan kuchli jala oqibatida Makret qishlog'ini sel olgan. Bu haqda Ozodlikka xabar qilgan Makret qishlog'ida yashovchi manbaning aytishicha, sel kelishi oqibatida aholi jiddiy talafot ko'rgan. Qishlog'imizga sel kelishi natijasida aholining qo'y mollaridan tortib ekinlargacha hammasini oqizib ketdi. Ozodlik bilan mikrofonsiz suhbatda madridlik manbaning aytishicha, 10 ga yaqin uy seldan jiddiy shikastlangan, ayrim uylarning devorlari seldan so'ng qulab tushgan. O'zbekiston favqulodda vaziyatlar vazirligining Kitob tuman bo'limining ismini oshkor qilmayotganimiz mulozimiga ko'ra, sel natijasida aholi orasida qurbonlar va jarohatlanganlar bo'lmagan. Mulozimning ma'lum qilishicha, sel natijasida Makret qishlog'idagi 8 ta uyning hovlisini suv bosgan. Uning aytishicha, sel natijasida qishloqdagi bir qancha uyga qarashli jami 30 metr devor qulab tushgan. Makret qishlog'ida yashovchi manbaning aytishicha, seldan talafot ko'rgan xonadonlarga yordam sifatida mahalliy hokimiyat har bir oilaga 1 kilogramdan makaron va 1 kilogramdan guruch tarqatmoqda. Kitob tuman hokimligini o'zini tanishtirmagan xodimiga ko'ra, seldan shikastlangan uylarning egalariga turar joy qurish uchun yer maydonlari ham berilyapti. Endi yordam hamma tomonlama yordam bo'ladi. Hamma ko'prik ham qilinibdi, asfalt ham qilinibdi, suv kechgan kirgan aholi xonadonlariga uchastka ham berilibdi. Abzatdan o'sha daryo bo'yiga joylashgan noqonuniy qurgan bo'lsa ham, baribir endi xalqki o'zimizda odamki unga qarab turmaymizki. Kitob tuman hokimligini ismini oshkor qilmayotganimiz boshqa bir mutasaddisining aytishicha, endilikda sel kelishini oldini olish uchun bir qator ishlar amalga oshirilyapti. Sel tushganida o'sha ko'priklarini o'sha 4 ta 5 ta ko'priklari uchun turbalar berdik. Yana qo'shimcha o'sha ko'priklarini o'sha sel yuvib ketgan ko'priklarga plitalar berishni mo'ljallayapmiz. Filtrlar beramiz, ko'prik ustiga qo'yiladigan. Undan tashqari selni yo'nalishini burib yuborish uchun buldozer nima qildiryapmiz? Buldozer ajratib, shuni tushib, o'sha buldozer bilan o'sha sel arig'ida yo'nalishini o'zgartiramiz. Makret qishlog'ida yashovchi manbaga ko'ra, mahalliy hokimiyat kelgusida sel kelishi va shunga o'xshash tabiiy ofatlar oqibatlarini bartaraf qilish uchun makretlik har bir oiladan 100 ming so'mdan pul yig'ilishini ma'lum qilgan. Ozodlik suhbatlashgan kitoblik mulozimlardan biri aholidan pul yig'ilayotganini tasdiqlamagan holda, bu ishni amalga oshirish uchun aholining yordami bo'layotganini inkor qilmadi. Aholidan hali yig'ilgan yo'q, endi o'sha qazgan payt traktorga salarkov beruvdi. Shu yilning 22 aprel kuni ham Makretga sel kelgan va o'sha paytda ham aholi uylari shikastlangandi. Joriy yilda Farg'ona, Jizzax, Qashqadaryoning boshqa bir qancha qishloqlarida ham sel kelishi oqibatida aholi zarar ko'rgan.